arzimas amal bilan inson do'zaxga ketib qolish ehtimoli juda katta. Arzimas amal bilan jannatdan mahrum bo'lib qolishlik ehtimoli juda katta. 70 yil, 80 yil hayotimizda o'sha butun faoliyat harakatimiz davomida bizlarni ertaga amalimizni taroziga qo'yganda o'sha savob tomon, Alloh rozi bo'ladigan tomon, jannatga tortadigan tomon og'irroq bo'lishligiga, gunohlarimizni kechirilishligiga, gunohlarimizni yengillatishlikka mas'ul. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Ellikqal'a tumani, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Qilchinoq jamoat xo'jaligida yashab istiqomat qilardim. Hozirda 3 yashar farzandim Davlet Hosilbekni oqqon tashxisi bilan Toshkent shahar gematologiyasida davolatyapmiz. Aprel oyida boshlandi. Yura olmay qoldi. Ke o'zimiz Bo'ston shahrida 12 kun yotib davolandik. Hech bolamda o'zgarish bo'lmadi. Istmas tushmadi. Keyin Xorazmga olib ketdik. U yerda 5 kun davolashdi. Iligidan olib tekshirib ko'rishdi. Keyin tezda Toshkentga ketmasanglar bo'lmaydi deb yo'llanma bilan Toshkentga jo'natishdi. Bu yerda qonun tekshirib ko'rib, analizlar yomon chiqdi. Biohimiya bilan davolaymiz. Roziligingiz bildiring deb shunday deyishdi. Oq qon ekan bolangiz deb. Onkologik kasalliklar ko'p pul mablag' talab qilarkan. O'shaning uchun saxovatli, yaxshi insonlardan yordam berishlaringizni so'rayman. Bolam yana sog'lom hayotga qaytishiga yordam beringlar. Bo'lgan bir insonlar biz. Har bir daqiqada, har bir nafasda inson iymonini muhofazasini qilishligi kerak. Chunki bitta o'ylamasdan gapirilgan gap bilan iymondan mahrum bo'lib qolishlik xavfi bor. Iymondan mahrum bo'lgandan keyin jannatdan mahrum bo'ladi. G'azabga mustahiq bo'ladi. Shu mas'uliyat turibdi. Insonlar hozir shu mas'uliyatni his qilib yashayaptimi? Qolaversa nikohimizga omonat tariqasida olgan ayollarimiz bor. Mana nikohlarda domlalarimiz, palonchini qizi palonchi, palonchini o'g'li palonchiga o'zingizni baxshida qildingizmi, o'zingizni topshirdingizmi deganda u ojiza nima deb javob qilish kerak? O'tgan zamon labzida topshirdim degan so'zni aytishligi kerak. Nimaga desa, bu nimani topshiryapti? Oppoq badan, nozik ishva qarashvani topshiryaptimi? U ikki dunyo taqdirini topshiryapti. Nikohimizdagi ayollarimizni ikki dunyo taqdiri bizni zimmamizda hozir yuk bo'lib turibdi. Agar biz hidoyatda bo'lib, ibodatda bo'lib, insofda bo'lib, dini diyonatda bo'lib, ayollarimizni ham ibodatiga sharoit yaratib bersak, namoziga sharoit yaratib bersak, ularni muslima sifatida haqlariga rioya qilsak, ko'chaga chiqishda kiyinishiga e'tibor qilsak, badaningni yop, nomahramlardan ehtiyot bo'lgin, o'zingni ko'z qilmagin, xushbo'y narsalarni qancha sepsang, mani oldimda sep, qancha ziynatlansang, mani oldimda ziynatlas, ko'chadagilarga bu narsani ko'rsatmagin degan sharoitlarni yaratib berib, o'sha imkoniyatdan ayolimiz ham foydalanib, shu hayoti dunyoda ibodatini qilib, ertaga oxiratda shu ibodati iymoni sababidan najot topadigan bo'lsa, jannatga kiradigan bo'lsa, ana shu ayolimizga shu imkoniyatni berganimiz bizga ulkan ajrlar, ulkan hasanotlar ato qilinadi. Chunki u omonat edi. Omonatga biz rioya qildik, haqqini ado etdik. Endi aksi bo'lsa-chi? Aksi bo'lsa-chi? Ibodatiga sharoit yaratmadik, ularga Xudoni tanitmadik, ularga
halol haromni, savob gunohni, mahram nomahram degan narsani o'rgatmadik. Yuribdi bemalol. Oxiratda agar o'sha ayol azobga giriftor bo'ladigan bo'lsa, undan oldin